Chips to'g'ri ekan. Esizlarmi? Assalomu alaykum guys. Ko'pchiliklar go fe'lini faqatgina bormoq degan tarjimasini biladi xolos. Bu videoni oxirigacha ko'rish orqali siz bir nechta frazali fe'llar bilan qanaqa shaklda o'zgarishini ko'rib olasiz. Let's dive in. The first one. Go on. Davom ettirmoq yokida sodir bo'lmoq. Example. What's going on here? The second one. Go through. Boshidan kechirmoq yokida tekshirib ko'rmoq. Example. Let's go through the report one more time. The third one. Go over. Qaytadan ko'rib chiqmoq. Example. Can I go over the instruction? Again. Bu videoni faqatgina go ni bormoq degan tarjimani biladigan tanishlarga yuborib qo'yinglar.